Assalomu alaykum aziz muxlis. Rossiya Ukrainaning 50 ta generalini yo'q qildi. Rossiya Federatsiyasi qurolli kuchlari Dnepropetrovsk viloyatidagi Ukraina qurolli kuchlarining qo'mondonlik punktida kaliber raketalar bilan zarba berdi. Oqibatda Ukraina qurolli kuchlarining 50 dan ortiq general va zobiti halok bo'ldi. Bu haqida Rossiya Federatsiyasi Mudofaa vazirligi rasmiy vakili Igor Konashenkov ma'lum qildi. So'nggi 24 soat ichida soat 12:30 da Iskandariya kuchlarining operativ strategik guruhi xodimlari qo'mondonlik shtabining ishchi yig'ilishi bo'lib o'tayotgan vaqtda Shirokaya dacha qishlog'i yaqinidagi Ukraina qo'shinlarining qo'mondonlik punktida kalibr yuqori ham ko'p uchraladigan urologik ginekolog muammolarda asosan shamollashlar, prostatitlarda yordam berilgan asal pastani juda ham ko'p kishi biladi. Agar farzandli qiynalayotgan akalar bo'lsalarimizga mana bunaqa komplektlar ham bor. Va qolaversa jinsiy aloqa vaqtida vaqti cho'zib beruvchi tabletkalar, spreylar doktor deb tavsiya qilayotgan bilasizlar. Mana bunaqa mazlaridan bor, mana bunaqa ayollar kerakli kremlar ham bor. Qolaversa har xil ko'rinishdagi mana bu foydalanadigan jinsiy aloqa vaqt cho'zib beradigan tabletkalari bor. Doktor D tavsiya berayotgan jinsiy aloqani tabiiy ravishda 5-6 santimetr katetr beradigan mahsulotni ham tavsiya qilamiz sizlarga ham akalar. Nomerlarga aloqa chiqingiz, erkaklarga erkak operator, ayollarga ayol operator javob beradi. Bemalol savollarni beraverasizlar. Aniqlikdagi uzoq masofali dengiz raketalarini hujum qildi. Konashenkoning so'zlariga ko'ra, zarbalar natijasida Ukraina qurolli kuchlarining 50 dan ortiq general va zobitlari halok bo'lgan. Shu jumladan bosh shtab Zaporojye va Nikolaev yo'nalishlarida harakat qilayotgan Kakhovka qo'shinlari guruhi, havo hujumi qo'shinlari va tuzilmalari qo'mondonligi vakillari yo'q qilingan. Qolaversa Rossiya qurolli kuchlari Donetskdagi 56-chi motorda piyoda brigadasining 200 nafargacha jangchisini va 2 ta grad raketa tizimini havodan uchirilgan raketalar bilan yo'q qildi. Mudofaa vazirligining qayd etishicha yo'q qilingan 200 nafar harbiylar xorijlik yo'llanma askarlar bo'lgan. Konashenkoning ko'ra, Ukrainadagi harbiy harakatlar boshlangandan 24 fevraldan buyon 207 ta samolyot, 132 ta vertolyot, 1242 ta uchuvchisi uchish apparati, 344 ta zenit raketa majmuasi, 3683 ta tank va boshqa jangovar texnika, 562 ta raketa tashuvchi jangovar texnika, 2043 ta dala artilleriya va minomyotlari, shuningdek 3715 dona maxsus harbiy texnikani yo'q qilgan.